Buxoro shahrida 2023-yilning yanvar oyida 33 gektar maydonda turizm markazi qurilishi jamoatchilik e'tirozlariga, keng muhokamalariga sabab bo'lgan edi. Shuningdek, mazkur loyiha UNESCO bilan kelishilmagani ma'lum qilingandi. Shundan so'ng mas'ullar bu hali loyiha ekanini tegishli xulosasi olingan holda yakuniy qaror qabul qilinishini va shundan so'ng qurilish ishlari boshlanishini aytgandi. Fevral oyi boshida Buxoro shahrining jami 32.6 gektar maydonida Boqiy Buxoro tarixiy etnografik parkini barpo etilishi ma'lum qilindi. Unga ko'ra, ushbu hududda joylashgan 14 ta davlat obyektlari sinovga uchrab, Buxoro City majmuasi hududidan o'rin egallaydi. Aholi va ishbilarmonlarga tegishli tadbirkorlik subyektlari SNOS obyekti sifatida baholanib, mablag'lari oldindan qoplanishi rejalashtirilgan. Barpo etilishi ko'zda tutilgan manzilda birorta fuqaroning yashash joyi yo'qligi sabab ularning manfaatiga ziyon yetmasligi bildirildi. Mazkur loyiha yuzasidan jamoatchilikda tug'ilgan savollarga javob berish maqsadida buzilishi rejalashtirilgan hududga press-tur uyushtirildi. Unda demontaj obyektlarni ko'chirish, transport va logistika xarajatlari kimning hisobidan bo'lishiga oydinlik kiritildi. Bu qurilish shahar uchun, nafaqat shahar, Buxoro shahrining kelajagi uchun juda ham bir muhim ahamiyat kasb etadi. Sababi endi mana bugungi kun butun dunyo globallashuv jarayonini boshdan kechiryapti. Mana tabiiyki, mana shu markazlarga intilish juda ham katta. Urbanizatsiya jarayonlari juda ham tezlashyapti. Barcha hududlardan Buxoro shahriga ko'chib kelib yashash istagidagilar juda ham ko'payib boryapti, xudoga shukr. Aholimiz ko'payib boryapti. Tabiiyki, bu aholi ko'paygandan keyin bizga juda ham muhim bu ishchi o'rin. Hozirgi kunda mana shu mana sanoat sohasini oladigan bo'lsak, ko'p jarayonlar avtomatlashtirish jarayoniga o'tdi. Misol uchun 1 gektar yer maydonida sanoat korxonasi tashkil qilinadigan bo'lsa, 40 ta ishchi o'rni bilan ishlayapti. Qolgan joylar hammasi avtomatlashib boryapti. Endi bora-bora yaqin 5-10 yilda bu robotizatsiyaga o'tish arafasida turibdi. Ya'ni bizda insoniyat borki, xizmat ko'rsatishga talab hech qachon qolmaydi. Ya'ni bu turizm. Buxoro shahrini bu drayveri ham turizm, kelajagi ham turizm. Mana birgina iqtisodiy bir tahlil qiladigan bo'lsak, bitta xorijiy sayyoh bir kun Buxoro shahrida yurganda o'rtacha 300 AQSh dollari sarf qilyapti. Biz maqsadimiz nima? Mana bugungi kunda xorijiy sayyoh Buxoro shahrida 3 kun qolayotgan bo'lsa, shuni 5 kunga, 1 haftaga cho'zdirish. Bu uchun bizga infrastruktura juda ham kerak. Ya'ni bu xorijiy sayyohlarni yurishi uchun ularga xizmat, ularga zamonaviy mehmonxona, ular uchun zamonaviy milliy taomlar pishiradigan qahvaxonalar va hokazolar juda ham kerak. Va bu mana shu aynan Buxoro shahrida mana shu turistik markazni barpo etilishi bu juda ham Buxoro shahrining kelajagida bir katta iqtisodiy o'sishga olib keladigan holat. Ushbu jami jarayon bu xususiy investorlar tomonidan amalga oshiriladi. Bu yerda davlat pul tikmaydi. Loyiha to'liqonli investitsion loyiha hisoblanadi. Kompensatsiyalar bu yerda mana biz tadbirkorlar bu 7 ta tadbirkorlik subyekti bilan dastlabki muzokaralarni boshladik. Ular hammasi bu loyihaga xayrixoh. Ularni mulklari bozor qiymatidan baholanadi va kompensatsiyalari to'lab berilgandan keyin ular mulki uziladi. Kompensatsiya masalasi mana shu to'liq 32 gektar yer maydoni auksion orqali sotilgandan keyin o'sha sotilgan mablag'lar evaziga kompensatsiyalar qoplanib beriladi. Bu hududga agar ahamiyat qaratsangizlar, bu eski shaharning, Buxoroning buffer zonasi hisoblanadi. Bu buffer zona eski shaharga hamohang bo'lishi kerak. Ya'ni bu qo'shilib bir-biriga bog'lanishi kerak. Xorijiy sayyohlar, biz ko'p ular bilan gaplashamiz, ular Buxoroga kelganda, nafaqat O'zbekistonga kelganda, ular piyoda yurishni yoqtiradi. Ya'ni bir obyektdan ikkinchi obyektga piyoda yurib va yurganda har joyda bir tarixiy obyektni, shunday bir chiroyli manzarani ko'rishni istaydi. Va mana shu aynan markaz, xudo xohlasa nasib bo'lsa, o'sha eski shaharimiz bilan bog'lanadi. Bu majmua nima uchun quriladi? Bu majmua ishlash uchun quriladi. Bu ishlash uchun buni olib borib shaharning chekkasiga qurish kerak emas. Shaharning chekkasiga qurgandan keyin kim boradi u yerga? Hozir odamlar juda ham komfortga intilgan. Bu sayyohni bir jihati borki, uni har daqiqasi hisob-kitobli. Bironta sayyoh tavakkalchilik bilan sayohat qilmaydi. U Germaniyadan samolyotdan uchayotgan payt uni qo'lida kartasi bo'ladi.
qayerga tushadi, qaysi vaqtda qayerda tushlik qiladi, qayerda kechki ovqatlanadi, kechqurun qayerni sayohat qiladi va hokazo. Shu uchun bu majmuani shahardan chetga qurish bu mantiqsizlik. Shahardan chetda biz ana hozir rejalashtiryapmiz yangi massivlarni qurishni. Ya'ni mana Buxoro shahrini endi markazi tiqildi. Biz hozir Buxoro shahrida ko'p qavatli uylarni qurishni shahar o'rtasida to'xtatdik. Buni shu shahardan chetroqqa yangi massiv o'zining infrastrukturasi, o'zining kommunikatsiyasiga oborib qurishni rejalashtirganmiz. O'tgan yili bu masala mavzu ko'tarilganda ushbu hududda qurilishi rejalashtirilgan turizm markazini loyiha konsepsiyasi, bu konsepsiya nimalardan iborat, ushbu majmua o'z ichiga qanaqa qaysi toifadagi binolarni qamrab oladi, nimaga xizmat qiladi, bu o'zi hozirgi mavjud binolarga nisbatan solishtirganda o'zi yaxshimi, yomonmi, kimga yaxshi, kimga yomon, mahalliy aholiga keladigan mehmonlarga qulaylik tomoni, yaxshilik tomoni nima, hozir nima ushbu hudud beryapti, mana shu narsalarni tahlil qilish uchun ushbu hududda ishlab chiqilgan konsepsiya mavjud emas edi. Mana bugungi kunda o'sha mutaxassislar tomonidan, ekspertlar tomonidan, turizm sohasi vakillari va o'sha shu sohada faoliyat yuritadiganlar bilan birgalikda yangi ishlab chiqilgan o'sha ishlab chiqilgan konsepsiya va o'sha turizm markazida qurilishi rejalashtirilgan obyektlarning faoliyat turi va hokazolardan kelib chiqadigan bo'lsak, bu ma'lumotlar o'sha paytda mavjud emas edi va shu yil mobaynida to'liq chuqur o'rganishlar natijasida mana shu g'oya va mana shu konsepsiya bugungi kunda kelib chiqdi. Ushbu hududda asosan ma'muriy binolar va sport inshooti, yirik sport inshooti markaziy o'yingoh joylashgan va bir qism tadbirkorlarga tegishli bo'lgan bino inshootlar mavjud. Bugungi kunda o'sha ma'muriy binolar va viloyat hokimligi, shahar hokimligi va viloyat prokuraturasi kabi obyektlarni yangidan qurilishi bo'yicha ma'muriy markaz yoki o'sha mavjud Buxoro City majmuasida yangi o'sha ma'muriy markazni joylashtirish bo'yicha loyiha ishlari amalga oshirildi. Bosh rejada ishlab chiqildi, konsepsiyada joylashtirildi bular. Bu o'sha bu ko'chirilish rejalashtirilgan obyektlarning sotilishidan tushgan mablag'lar hisobidan qurilishi rejalashtirilgan. Undan tashqari o'sha markaziy o'yingoh ham xuddi shu singari shu kabi o'sha yangi quriladigan tanlangan hududda shu obyektlardan sotilishidan tushgan mablag'lar hisobidan qurilishi rejalashtirilgan. Tadbirkorlik subyektlariga tegishli bo'lgan obyektlar belgilangan tartibda hozirgi o'sha qonunchilikka amal qilgan holda ularga yetkazilgan zararlar kompensatsiya to'lovlari to'langan holda va ularning roziligi asosida amalga oshirilishi belgilangan. Buziladigan binolar ham o'sha belgilangan tartib bo'yicha auksion savdolariga qo'yiladi va o'sha belgilangan tartibda buzuvchisi buzib oladigan tashkilot aniqlanib, shu tartib asosida buzib oladi. Ushbu hududdan ko'chirilishi rejalashtirilgan ma'muriy tashkilotlar, ya'ni o'sha davlat tashkilotlari asosan hozirgi kunda bular o'zlariga tegishli bo'lgan, ya'ni davlat obyektlariga ko'chirilishi rejalashtirilgan va ko'chirish jarayoni bilan bog'liq bo'lgan ishlar hozir amalga oshirilishi boshlangan. Bu o'sha ko'chadigan binolari davlat tashkilotlari bo'lganligi sababli u xususiy sektorga tegishli bo'lmagan obyektlar bo'lganligi sababli ular ijara to'lash manimcha ko'zda tutilmagan. Etnopark hududida ikkita madaniy meros obyekti mavjud. Loyiha konsepsiyasiga ko'ra ushbu madaniy meros obyektlari o'z o'rnida va asl holicha saqlab qolinadi. Buxoro viloyat madaniy meros boshqarmasi boshlig'i Shohabbos Sharofiddinovning aytishicha, qurilish ishlari UNESCO talablariga amal qilgan holda bajariladi. Mazkur loyiha amalga oshiriladigan hudud 32,6 gektar hudud, to'liqligicha Buxoro tarixiy markazining buferni zonasida joylashgan, ya'ni tarixiy markazning o'zini hududiga kirmagan bu loyiha. Mazkur loyiha hududida madaniy meros obyekti, 2 dona madaniy meros obyekti mavjud bo'lib, ular mazkur loyihani loyiha konsepsiyasi bilan tanishib chiqdi. Mazkur loyihada konsepsiyasiga ko'ra bu loyiha madaniy meros obyektlari o'z o'rnida va asl holicha saqlanib qolinishi rejalashtirilgan. Birinchisi bu Salliqxona darvozasi, ya'ni o'sha o'tgan asrning boshlarida buzib yuborilgan Salliqxona darvozasi 2010 yilda qayta o'z o'rnida fundamentida tiklangan darvoza bo'lib hisoblanadi. Bu ham o'z o'rnida qayta qoladi. Ikkinchisi Abu Ali ibn Sino Buyusti ham
öz holicha saqlab qolinishi rejalashtirilgan. Mazkur loyiha 1972-yildagi UNESCO'ning umumjahon va umumjahon madaniy va tabiiy merosi konvensiyasi talablariga asosan majburiy tartibda UNESCO'ning umumjahon merosi markazi bilan kelishiladi. Hozirda loyihachi tashkilotlar tomonidan mazkur loyihani UNESCO'ga bilan kelishish uchun kerak bo'ladigan zarur hujjatlar va o'sha kerakli hisobotlar, ya'ni merosga bo'lgan ta'sir hisobotlari tayyor ishlab chiqilmoqda. Shuningdek mazkur loyihani ishlab chiqish jarayonida va hozirda ham nima xorijiy va mahalliy mutaxassislar, arxeologlar va o'sha shaharsozlik bo'yicha malakali mutaxassislar jalb qilinib, ularning fikrlarini inobatga olgan holda bu loyiha bir yil davomida yana to'liqligicha, ya'ni mukammallashtirildi. Xabaringiz bor, o'tgan yil ham xuddi shu paytlarda bu loyiha ommaga keng tarqalgan paytida o'sha UNESCO'ning Toshkentdagi vakolatxonasi ham bu loyiha bo'yicha fikr bildirib, mazkur loyiha buffer zonada joylashganligi sababli albatta UNESCO bilan kelishgan holda amalga oshiriladi degan o'zini xulosasini bergan edi va hozirda shu ishlar amalga oshirilmoqda. Mazkur hududdagi daraxtlarning taqdiri xususida ham ma'lumot berildi. Ta'kidlanishicha, barcha daraxtlar saqlab qolinadi. Majmuaning 70% hududi yashil hudud sifatida quriladi. Qurilish loyihasi asosida o'sha daraxtlar ekologiya xodimlari tomonidan xatlovdan o'tkazildi. Shu 32 gektar maydonda jami bo'lib 3777 tub daraxtlar xatlovdan o'tkazilib, ularni elektron bazasi shakllantirib, har bir daraxt turi, yoshi elektron bazada shakllantirildi. Shu daraxtlardan 2500 qimmatbaho daraxt navlari, ular hammasi qimmatbaho turlar va o'sha kam qimmat daraxtlar turlariga ajratilib, elektron bazasi shakllantirildi va o'sha qurilish ostida tushgan daraxtlar har bitta qurilish jarayonida biz bilamizki, o'sha ekologik ekspertiza xulosasi olinadi. Agar o'sha qanaqadir ko'p miqdorda daraxt tushadigan bo'lsa qurilish ostida, o'sha qurilish loyihalari qisman o'zgartirilib yoki o'sha daraxtlar kam bo'lgan joyda qurilish ishlari bajariladi. Va o'sha qurilish jarayonida qanaqadir texnikalarda yoki boshqa bir noqonuniy harakatlarda agar daraxtlarga shikast yetkaziladigan bo'lsa yoki u kesiladigan bo'lsa, qonunda belgilangan tartibda jazo ko'riladi. Jarima jazolari va o'sha qonunda belgilangan tartibda har bir kesilgan yoki shikastlantirilgan daraxtni o'rniga o'sha nima javobgar shaxslar tomonidan 100 tub daraxtlarni ekilishi va 3 yil davomida uni parvarish qilish o'sha shaxsga yuklatiladi. Bu qonunda belgilab qo'yilgan. Va o'sha qurilish 32 gektar maydoni o'sha 20 gektarga yaqin, ya'ni 70% albatta o'sha yangidan Buxoro viloyati iqlimiga mos bo'lgan, mana sadaqayra, g'osh, tut kabi iqlimimizga mos bo'lgan daraxtlar ekiladi va u yer yashil makonga aylantiriladi. Gullar, daraxtlar, lekin sababi kelgusida o'sha xorijiy turistlarimiz yoki ichki turistlar, qariyalar, yoshlar kelib, o'sha yerda o'rindiqlar dam olish maskaniga aylantiriladi va ularning sug'orish tizimlari va o'sha ekologik jihatdan o'sha chiqindilar bo'ladimi yoki o'sha boshqa ekologik barcha muammolari o'ylangan holda shu ishlar bajariladi va qurilish jarayonida o'sha maksimal darajada daraxtlarni kesilmasligi va yana ham bor ishlarga o'sha qilingan mos bo'lgan daraxt turlarini ekish rejalashtirilgan. Buxoro sport majmuasi direktori Alibek Sodiqov buzilishi rejalashtirilgan markaziy o'yingoh haqida to'xtalar ekan, majmua to qurilguniga qadar mashg'ulotlar yo'nalishi bo'yicha yaqin atrofdagi sport maktablarida o'tkazib turiladi. Oxirgi marta Buxoro sport majmuasi 2013-yilda rekonstruksiya qilingan. Bu ham katta mablag'lar hisobida. Bu davrlarda bundan keyin qayta rekonstruksiya ishlari olib borilmagan. Buni qaytib rekonstruksiya qilib, qaytadan olib borilish ishlariga bar shuncha shuncha vaqt talab qilinadi. Yugurish yo'lakchalari, futbol maydoni, qo'shimcha futbol maydonlari, sport maydonchalari atrofidagi. Qolaversa, avtomashinalar turargohi. Bu narsalarga hozir Buxoro majmuasi, mana shu Buxoro sport majmuasida kamchiliklar bor. Barcha hozir mana shu yerda joylashgan trenerlarni albatta sport maktablariga biriktirilgan trenerlari bor. Bular bilan shug'ullanayotganmiz. Trenerlarni vaqtinchalik stadiondan, mavjud sport zallaridan qayerda shug'ullanib turishlari bo'yicha rejalar qilingan, yo'nalishlar kelishilgan. Hozir bu shuni shu ko'chirish bo'yicha 90% da masalalar hal bo'lgan.